Assalomu alaykum, kechirasiz. Yo'l kiramga pul kerak edi, pul berib tura olmaysizmi? Assalomu alaykum. Qornim och edi, 50 ming so'm yordam qila olmaysizmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 50 ming so'm pul kerak edi, yo'l kiramga berib turing, iltimos. 50 ming so'm pul kerak edi, yo'l kiramga berib tura olmaysizmi? Qornim och edi, 50 ming so'm yordam berib tura olmaysizmi? 50 ming so'm pul kerak edi. Berib tura olasizmi? Yo'q, o'rtoqlar, biz ularni topdik. Aka, сдачам yo'q lekin. Rozimisiz? Ye, gap bo'lishi mumkin emas. Aka, menga yordam berganingiz uchun Istiqlol Ideal mebeldan mana shu pullarni, sovg'alarni ushlaysiz. Agar menga obuna bo'lgan bo'lsangiz, mana shu 100 dollarni ham olib ketasiz. Bormi obuna? Yo'q, o'rtoqlar, mana bu 100 ming so'm pulingizni ham ushlang. Aka, gapi yo'q, charchamang. Alloh rozi bo'lsin. Shunaqa yaxshi insonlar ko'p bo'lsin deganlar videoga bitta-bitta like bosamiz. Likelarimiz soni 100 mingta bo'lsa, like bosganlardan bittasi mana shu 100 dollar yutib oladi. Hammaga omad. Let's go.